Assalomu alaykum do'stlar. Qalaysizlar, tuzumsizlar? Bugun inshaalloh onlayn darslarimizni ikkinchisini boshlab olamiz. Agarda siz bu darsdan boshlab ko'radigan bo'lsangiz, mana bu yerni bosib birinchi darsga o'tishingiz mumkin, birinchisidan boshlab ko'rib kelishingiz mumkin. Xo'p, bizning darslarimiz grammatika nasib qilsa imtihonga DTMga kam vaqt qolganligi uchun karantin hozir, lekin baribir abituriyentlar tayyorlanishi kerak, imtihon olinadi. Shuning uchun tez-tez yordam bo'lish sifati yordam bo'lishligi uchun biz onlayn video darslarni tayyorlashni qaror qildik va bu bir hafta ichida to'liq grammatikani reja bo'yicha tugatishga harakat qilamiz. Kanalimizga hammasini joylab boramiz. Birinchi darsdan boshlab ko'rib borasiz, endi bilmadim qancha dars bo'ladi, davomini yana ko'raveramiz. Va albatta kanalimga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang, chunki keyingi darsni o'tkazib yubormaslik uchun. Va qisqagina oddiygina yoki kamtarona mehnatimni qadrlab bittagina like bosishni ham so'rab qolardim. Sizlarni like'laring va kommentariyalaring va podpisatsiyalaring menga shunchaki motivatsiya bo'ladi keyingi videolarni zo'r ajoyib qilib olishlik uchun. Xo'p, demak, bugungi mavzumiz nima? Bugungi mavzumiz Countable and Uncountable Nouns va qisqacha EN artikli haqida. Bu mavzu Jenny Dooley hamda Virginia Evansning Grammar Way kitobi asosida olib borilyapti. Xo'p, tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Countable, Uncountable nima? Countable Nouns va Uncountable Nouns. Ingliz tilida otlar ikki turga bo'linadi, yana shu joydan. Sanalishi va sanalmasligi bo'yicha ham ikki turga bo'linadi. Sanaladigan otlar nima? O'zimizda ham xuddi shunaqa. Misol uchun mana ruchka sanaladi, marker sanaladi. Ruchka, daftar, kitob, kompyuter deymizmi yoki umuman uy, maktab va hokazo hammasi sanaladigan otlar bo'ladigan bo'lsa, ingliz tilida ham xuddi shunaqa sanaladigan otlar bor va sanalmaydigan otlar bor. Sanaladigan otlar hozir aytib o'tganlarimiz biz sanay olamiz donalar. Mana misol uchun mana bu biz sanaymiz, qo'limiz bilan ushlaymiz. Bitta marker, ya'ni bitta ruchka, bitta divan, bitta bu lampochka, umuman shunga o'xshagan narsalarni misollar keltiraverishimiz mumkin. Va sanalmaydigan otlarga ham misol keltirishimiz mumkin. Masalan, guruch, umuman go'sht, kilolab aytishimiz mumkin-ku. Misol uchun go'sht marketga bordingizda aytasiz. Menga bitta go'sht bering demaysiz-ku, to'g'rimi? Borasizda aytasiz, menga 1 kilo, 2 kilo go'sht bering deymiz. Sana bo'lmaydi-da. Yoki stoganga borib turib, menga bitta sut bering demaysiz-ku, to'g'rimi? 1 litr bering deysiz, 2 litr, 1.5, 0.5, umuman shunga o'xshaganlarni aytishingiz mumkin. Ingliz tilida ham xuddi shunaqa. Xo'p, countable, uncountable nouns va sanaladigan va sanalmaydigan otlardagi yana bir farq EN artikli hisoblanadi. EN artiklini qisqacha tushuntirib ketaman. Birinchi EN'dan boshlaymiz, keyin countable, uncountable'ni yana bir misollar bilan yozib tushuntiraman. E artikli nima? Nimaga bu E hamda N? Ikkalasi ham bitta ma'noni anglatadi va bu one ga teng. Misol uchun one pen demasdan one pen demasdan a pen desak, bitta ruchka ma'nosini beradi. Va bu ko'plikda ishlatilmaydi, aytib o'taman, va sanalmaydigan otlar oldida ishlatilmaydi. Misol uchun ikkita dedikmi? Ikkita ruchkalar two pens dedikmi? Umuman biz e artiklini yoki n artiklini ishlatmaymiz. Bu bitta ma'nosida keladi. Sanaladigan otlar oldidan. Xo'p, keyin e qachon, n qachon ishlatiladi? Bularni ham ko'rib chiqamiz. E artikli qachonki bizning otimiz, ya'ni otni bilasizlar nimaligini umuman, o'sha otimiz birlikda bu bir. Ikkinchidan bosh tovushi. Harfi emas, diqqat qilamiz. Harfi emas. Bosh tovushi undoshda bo'lishi kerak, ya'ni qattiq. Qattiq emas, umuman undoshda bo'lishi kerak. Nimaga tovush deganimni ham ko'rsatib beraman. Misol uchun pen, computer. Pen, computer. Mana bu yerda biz e ishlatamiz. E ishlatamiz. Mana p, pen, p
pi harfi boshda turibdi va bu undosh tovush sifatida. Kompyuterda ham c harfi tovush, undosh tovushda. Shuning uchun biz e artiklini ishlatamiz. N artikli esa xuddi shuning teskarisi, unli tovushlar, ya'ni unli tovushli otlar oldidan ishlatamiz. Misol uchun apple, orange. An apple. An apple, an orange. An apple mana apple'da e harfi unli tovushni ifodalayapti. Shuning uchun an apple bo'lib turib an artiklini ishlatamiz. Bitta olma ma'nosi, bitta apelsin ma'nosi, misol uchun orange. O harfi. An orange. Biz mana tushunib oldik, undosh tovushlarda e artikli, unli tovushlarda n artikli. Ikkalasi uchun umumiysi sanaladigan birlikdagi otlar oldidan. Ko'plik bo'ldimi ishlatmaymiz. Xo'p, keyingisi nimaga tovush dedim? Xo'p. Xo'p, kim ayta oladi? Our university. Bunda mana our soat, ya'ni h oldida turibdi. Buni oldan e artikli ishlatamiz. Xo'p, e artikli ishlatdik, chunki h undosh. Xo'p, bunisiga qaraymiz, university. U o'zimiz tilda aytmoqchi bo'lsak, u inglizchada misol uchun u deb aytmoqchi bo'lsak, mana shu harfimiz unlida turibdi. Demak, bunga n ishlatamizmi? Yo'q, bunga unaqa bo'lmaydi. Tovush deganligimizning sababi mana shu yerda. Buni talaffuz qilganimizda biz our, our. Tushunyapsizmi? Our. Buni talaffuz qilamiz. University, university. Shu mana tovushni eshityapsizmi? U, u. Y bilan, ya'ni y bilan boshlanyapti university deb talaffuz qilganimizda. Shuning uchun bunda e artikli, bunda esa n artiklini ishlatamiz. Mana. An hour bo'ladi. A university bo'ladi. Tovush deganligimiz mana shu yerdan. A uniform bo'ladi. Yoki shunga o'xshaganlardan misollar keltirishimiz mumkin. An hour. Tushunarlimi? Talaffuzga qaraganimizda tovush bo'ladi va shu tovush orqali biz ishlatishimiz mumkin artiklarni. Xo'p, artiklar tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak, keyingisi countable nouns. Xo'p, endi countable nouns. Countable nouns o'sha biz aytib o'tgan sanay oladigan otlarimiz va ingliz tilida ko'pligini s orqali yasay oladigan otlarimiz desak ham to'g'ri bo'ladi. Ya'ni birinchi darsda o'tgan otlarimizning barchasi countable nouns'ga misol bo'la oladi. Agarda siz bu videoni ko'radigan bo'lsangiz, boyagi gap mana shu yerdan birinchi darsga o'tishingiz mumkin. Xo'p, countable nouns tushunarli bo'ldi deb o'ylayman, chunki biz sanay oladigan otlarimiz hammasi countable nouns va biz ko'plikdagi s qo'shimchasini qo'sha oladigan otlarimiz s, es, ies, ves va hokazo. Xo'p, endi uncountable nouns. Uncountable nouns bu sanay olmaydigan otlarimiz, lekin uni ham bir usullari bor, qanaqa qilib turib sanashlikni ko'rsatib beraman. Xo'p, uncountable nouns. Uncountable nouns ko'pincha mana taomlar bo'lishi mumkin yoki materiallar bo'lishi mumkin, temir, oltin, kumush, rudalar qanaqadir shular bo'lishi mumkin. Va hokazo shunga o'xshagan kema bu his-tuyg'ular bo'lishi mumkin. Beauty misol uchun his-tuyg'u emas. Sifatlar, fe'llar, fazilatlar deyishimiz mumkin. Misol uchun sevgi yoki chiroy, go'zallik kabilar. Misol uchun uncountable nouns'ga misol bo'la oladi. Ovqatlardan ana misol uchun oziqalardan umuman yozmoqchi bo'lsak, cheese, hattoki shokoladni aytishimiz mumkin, chocolate. Chocolate, meat, water, time. Keyin yana bir bread misol uchun non sanalmaydi inglizlarda ham. Keyin inglizlarda ham emas, umuman inglizlarda sanalmaydi. Kengisi misol uchun aytishimiz mumkin silver, gold, iron va hokazo temir shunga o'xshaganlardan. Yoki bo'lmasa
aytishimiz mumkin. Keyin yana pul inglizlarda sanalmaydi. Money. Keyin uncountable nouns ishlatgan vaqtimizda biz buni ko'pligida, ya'ni ko'plikda ishlatmaymiz. Har doim birlikda ishlatiladi. Lekin birlikda ishlatilarkan deb en artiklini qo'yib qo'ymaymiz. En artikli sanaladigan otlar oldan keladi. Xo'p, bu qanaqa qilib sanaladi? Bunda ham misol uchun biz ham boya aytgan misolim bo'yicha misol uchun borib turib sut olmoqchi bo'lsak, bitta sut bering deya olmaymiz, lekin bir qutu sut bering deyishimiz mumkin. 1 litrlik misol uchun Nestle Pure Life de sutlariga o'xshagandek ularni aytmoqchi bo'lsak, yoki bo'lmasa borib turib pivo bering demoqchi bo'lsak, demaymiz. Mayli, chiroyliroq qilib aytamiz. Coca-Cola bering demoqchi bo'lsak, bitta Coca-Cola bering deymiz. Keyin u litrini so'raydi, aytadi. Lekin biz mana bitta deb aytyapmizmi? Ingliz tilida ham xuddi shunaqa qilib aytsa bo'ladi. Ya'ni can you give me a bottle of Coke? Deyishimiz mumkin. Shuni misol tariqasida yozaylik. Can you give me a bottle of Coke? One bottle of Coke. Yoki ikkita, uchta emas bo'lsa, three bottles. Three bottles of Coke. Mana. Biz mana bu yerda e artiklini bir ma'nosida ishlatishimiz mumkin, bottle'ni oldidan, lekin Coke'ni oldidan emas. Mana bu yerda misol uchun ikki shisha demoqchi bo'lsak, two bottles of Coke. Coke'ga shunda ham s-lar qo'shimchasi qo'shilmaydi. Bottle'ga qo'shiladi. Yoki bo'lmasa meat, go'shtni olmoqchi bo'lsak, aytmoqchi bo'lsak demoqchi edim. Aytamiz. Mayli, 4 kilogram deylik. Four kilos of meat. 4 kilogram go'sht ma'nosida ishlatiladi. Siz mana o'zbek tilida ham xuddi shunaqa-ku. Bitta go'sht bering demaymiz, 1 kilo go'sht bering deymiz. Inglizlarda ham xuddi shunaqa. Keyin inglizlarda misol uchun a piece of, a can of, a slice of, a pair of, a tin of for, yana bundan misol keltirsak juda ham ko'payib ketdi. Mana a piece of misol uchun qismi bo'lagi ma'nosida kelishi mumkin. A piece of pie misol uchun. Pie bor-ku. Nima desa bo'ladi pie. Coke, cake-ga o'xshagan narsa. A can of misol uchun banichni bu. O'zbekchasida uncha ma'nosi bo'lmasa kerak-ku. Banichni, Pepsi-lar, umuman Coca-Cola-lar bor-ku. Mana shunaqa narsa. A slice of misol uchun slice tilim ma'nosida keladi. Mana inglizlarda bilsanglar, shunda anaqa nonini ertalab turganda anaqa qilib turib tostga qo'yib yedik-ku. Bo'lak qilib. Umuman bizda buxankani o'zini tilim qilib bo'ladi-ku. Ana shu narsa slice deyiladi. A slice of bread misol uchun. Oila davrasida o'tirganingizda ishlatishingiz mumkin bu narsani. Can you give me a slice of bread desangiz misol uchun. Ol berib yubora olasizmi demoqchi ma'nosida ishlatmoqchi bo'lsangiz yoki bering demoqchi ma'nosida ishlatmoqchi bo'lsangiz a pair of juft ma'nosida ishlatiladi. Juftni nima deyish mumkin? Umuman juft ma'nosida ishlatiladi. Xo'p, bunaqa misollar mana bularning misollari Telegram kanalimizda bor. Telegram kanalimizda ham olib boramiz, faqat video dars sifatida tashlanmaydi, shunchaki rasmlari sifatida tashlanadi. Kirib ko'rishingiz mumkin. Shu mavzuga o'tib, ikkinchi dars grammatika darsidan shu mavzuga o'tib ko'rishingiz mumkin materiallarni. Xo'p, bugungi darslarimiz mana shulardan iborat edi. Ikkinchi dars, ya'ni albatta like bosishni unutmang va podpisatsiya qilgandan keyin qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Chunki obuna bo'lgandan keyin qo'ng'iroqchani bosib qo'ying, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun. Xo'p, agarda abituriyent bo'lmoqchi bo'lsangiz, student bo'lmoqchi bo'lsangiz, darslarni ketma-ketlik tartibda ko'rib boring va ularga oid grammatika testlari kanalimizda tashlanadi.
har bitta mavzuga oid kamida 8 yoki 10 tadan test tashlanadi. Shu mavzular va shunga o'xshagan mixed test qilib tashlaymiz, ya'ni har xil aralashtirilgan testlar. Bu sizlarda o'zlaringni improve qilishga ancha yordam beradi. Xo'p, e'tiborlilar uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Kamina, Sukhrob, Ravshan bo'ldi.